Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, qo'y qo'chqor ishqibozlari. Yine bugun, xudo xohlasa, Urganch G'oybu qo'y qo'chqor bozorindamiz. Sizlarga ertalabki narx navolarni ko'rsatib o'tamiz. Bugungi sanamiz 22 fevral, hafta kuni, yakshanba. Asab videolarimizni boshladik. Bizning arzimas mehnatlarimiz qadrlangan holda bir donadan like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Obuna bo'lib, bizani поддержка, like bosib kuzatsangizlar, xudo xohlasa, har hafta chiroyli va manfaatli bo'lgan videolarni taqdim etib boramiz. Yine qo'y bozor bu yana o'tdi. Yo'lning ustida. Odamlar ham ko'p, qo'ylar ham ko'p tushgan. Gel, gel. Yandan bor, bellardan. Esa boshlaymiz, xudo xohlasa, shunday tushamiz-da. Shu qo'chqordan boshlaymiz yana. Ukam chiqsa yaxshimi? Necha so'm ekan qo'chqor? 4,5 million so'm. So'radilarmi? Necha? 36. 3 600 000 so'm. Ana jonim. Buncha so'm ekan boga? 5,5. Assalomu alaykum. 5,5 million so'm. So'radilarmi? Ama Necha? 200 kam 5. 4 800 000. Oldingizmi buni? Bu kimniki ekan? Buni egalari yo'q o'xshaydi. Baylangan. Shunday o'ssak. Necha so'm ekan bular? Assalomu alaykum. 3 so'm. Qaysilar 3 so'm? Qo'ymi bu? Qo'y ular, qo'chqor 4 so'm. Bu ikkisi qo'ymi? Ikki. Bir qo'chqor, qolgan hammasi qo'y. Ha, oryoqlar ham sizniki axir. Arg'ular ham qo'y, bir dona qo'chqor bor. Qo'chqor necha so'm? Qo'chqor 4 so'm. Necha so'rab turibdilar endi bularni? 3,5 so'rab. Qo'chqornimi? Qo'chqor. Qo'ylarni? Qo'ylar 3 dan. Hammasi qisir o'xshaydi. Yo'q, bo'g'oz. Birisi bo'g'oz. Ikkisi bo'g'oz. Bo'g'ozdan nechadan? Bo'g'ozda 3,5 dan, qolganlar 3 dan. Nechanchi bo'g'oz bular? Nechanchi bo'g'oz? Uchinchiga bu. Uchinchiga. Uchinchiga bo'g'oz. Bu ikkigami? Ava. Bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz bu. Qonlarim yo'q, dim yeyishga o'xshaydi. Kechki bo'g'oz. Bu nang bu? Bu qachon tug'adi? Yaqinda tug'adi bu, bir oy, bir oylar. Nomer aytib qo'yamizmi bularni? Yo'q, buni shart emas. Bo'ldi, savdoni qilasangiz. Shunday o'tamiz. Assalomu alaykum. Siz ota yaxshimisiz? Shu. Yo'q, siz ham munosabat bo'ling. Necha so'm? Bunu 33 deb turibdi. Necha so'm so'radilar? 28 29 so'rab turibdi. Necha kilo go'sht beradi? Endi bilinmaydi. Siz bilasiz, lekin aytmaysiz. Yo'q, endi nerede aytaman? Живой bir 33 so'm deb turibdi. Yeter ben Живой göreyim. 30-35 kilo chiqar. 30 kilodan ziyodroqmi? 35 dan ziyod keladi. Yo'q emas. Yaxshi, savdoni qilamiz. Yana hurmatli kuzatuvchilar, getchi ishqibozlari uchun yana jonivorlar kichkina. Ya 2'de Necha so'm ekan bu? 1 million 100 oldi. 1 million 100. Ikkisimi? Bu necha kunlik bular? 2 oylik bo'lib qolgan past. 2 oylik ha? 60. Yo'q, 2 oylik bo'lmagan u. 2 oylik dedi. 1 oy, 1,5 oy, ish qilib 1 oy. Haftalik, bir oydan o'tdi. Haftalik bu. Haftalik? Necha so'm dedi? Yo'q. 1 million 100. Ikkisimi? Lekin kichkina ekan jonivor. Qarang jonivorga, qani tutib ber, qani ikkisini. Bir fona qo'yib berma aka. Yonbosh tut. Yonboshga burib ber buni. Oba, ena. Ha, be, be, be. Necha so'mga so'radilar buni, aka? Necha so'mga so'radilar? 800 so'm so'radi. 800 so'mi. Enasi yo'qmi bularni? Yo'q. Bo'ldi, nomer aytib qo'yasanmi? Nomer yo'q. Yaxshi, uka, savdoni bersin. So'm, shu. Necha so'mlar ekan bu qo'chqorlar? 5,5 6. 5,5 6. So'radilarmi bular? Necha? 47 Oqni Buni 47 yapadi. 4300, 4700. Yaxshi. Savdoni bersin. Buncha so'm ekan bobo? Assalomu alaykum. 5 million so'm. Qo'chqor. Necha so'radi bozor? So'ruyor. So'rab salat bor. Necha so'radilar deysiz? So'rab turibdilar, ha, bozor. Ha. Necha so'radi? Uchli qo'ylar bu yerda. Ava, ava. Yodga tushdimi? Ava, ava. Hisob bilan. Ava. Aytdim-ku ketadi deb. Yo'q, молодец, xudoy haqiqat ketdi. Ishonmaysan. Edilboy bolasi og'a. Edilboy dedingiz ha. Edilboy. 3 oylik narsa. Ya Muzaffar ham qo'chqorlardan qochganmi bu? Muzaffar ham ko'ngilsiz ekan bu ya. Muzaffarda qo'shimiz-ku o'zi. Muzaffar aka salom aytib turadi. Sizga qarab. Turinchi ko'zini ko'rsatam bular, yerdingiz-ku bizlar adam. Necha so'm bu ana bola? Bu ana bolani 7 so'm deb turibmiz og'a. O'zini bolasi mi bu? Yuzini bolasi. Родной. Родной. Do'stiga. Borana borana. Necha so'radi bozor? Bozor 65 so'radi. 65. Ana bolami bu? Ana bola. 6,5 million so'm. 7 so'm deb turibmiz. Qo'chqor axı bang. Qo'chqor, ko'zi qo'chqor. Nechalik bu? 2 oylik. Nechanchi dog'ish bu? 3-chi dog'ish og'a. 3-chi dog'ish. Yaxshi, savdangiz bo'lsin aka. Nomerni aytaymi? Ayting. 97lik 672 11 15. Savdangiz bo'lsin. Necha so'm deb turibsiz, aka? Assalomu alaykum. 5,5 million so'm. Ya. Necha deyish bu? 4 tish. So'radilarmi buni? Necha? 4,5 bo'lsa beraman. Necha so'radilar ki? 4'e so'radilar. 4'e. Ha, 4'e so'ran bo'lsa 4 200 bordi, 300 bo'lar o'rtada. Azam qaytib beraman 100. Bo'ldi. Nomer aytib qo'yasizmi? 91dan Aha. 912 Ava. 88 48. Savdangiz bo'lsin. Qo'chqor necha so'm ekan? Qo'chqor 5,5 bo'lsa beramiz. 5,5 bo'lsa beriladi. So'radilarmi buni o'zi? Ho, 4,5. Yaxshi. Savdangiz bo'lsin. Bizga o'ssak. Buncha so'm ekan bobo? 4 so'm qo'chqor ko'zi. Qo'zi qo'chqor. So'radilarmi buni? Ava. Necha? 33. 3300. Necha so'm ekan bu qo'chqor? Yaxshimiz? 7 million deb turibdi. 7 million. Bu qo'yni, qo'ymaxi bu? Qo'y 3,5 mug'az qo'y. Bu qo'z ha? Birinchi ham ya. Avval birinchi. Ya qarri ya yosh bu. Ikkisidan birisi bu. Yosh bu. Mazasi yo'qroq deb o'ylanib. Sog'lommi kerak? Necha so'radilar endi bularni? Bozor. Qo'chqorni 5 million so'radi. 5 million. Buni Buni 2 million 800 so'rab turibdi. 2 million 800. Qo'chqor necha kilo keldi shu vес? O'lchanganmi? Qo'chqor 80 kilo so'radi. Teraziga so'raldimi bu? Terazi 62 so'rab turibdi. 62. 65 bo'lsa berajaksizlar shunda. Ava. 63 ham beriladimi? Yo'q, 60 bermaydi. Kalla tashlamaymi o'zi? Sizlar Shuni aytaman, tutib turasiz. Nomer aytib qo'yasiz aka. 50lik 009 93 05. Adres neda? Anka Pobeda. Bo'l. Savdoni bersangiz. Kalla tashlaydi dedi. Siz og'a, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz salomatlarimiz. Necha oldi bular? Bular 3,5 aytilish bahasi kelishiladi. Qo'chqor qo'zi, biri qo'y, Ari 3,5 qo'y. aytilishi. Qisirmi olib qo'y? Havo qisir qo'y. Nechanda o'g'an? 3ni doğan qo'y. Shuni o'g'an. So'radilarmi bularni? So'rab turibdilar ha. Siz Yaxshi savdongiz bor. Necha oldi baqa? Sotildimi bu? Evet, bak Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu qo'chqor? 5 million so'm. So'radilarmi buni og'a? Necha? 3,5 million so'm. 5 million so'm aytilgan, 3,5 million so'mga so'ralgan. Yomon emas, shunda yaxshi. Bir yana savdo olib turibdik shudan. Assalomu alaykum. Nechadan bo'ldi bular? Bu 2,5 bo'lsa beramiz. Buni 32 bo'lsa beramiz. Qisir bu ikkisi. Bularni? Bunda bo'g'oz, bunda birinchi bo'g'oz bo'ladi. 3,5 bo'lsa beramiz. Aha. Urg'ochim bu. Qo'chqorni? Ha, bu qo'chqor 1.12 bo'ladi. Ha. Bu bo'g'oz qo'yni so'radilarmi? Ha, soat turibdi. Nechanchi bo'g'oz bu? Birinchi gap qo'zi bajali, 5 ming. O'zi. Uyimizda gazon qilish kerak. Urg'oching necha? 3,5 so'm kam qoldi. Qo'zi hali 5 ham bo'lmadi. Bo'ron ichida chiqib ketganda qo'shdi. Uch bitadi, bu 3 bitadimi? Yo'q, 3 bitmaydi. Necha ziyod so'radilarmi? 2 bo'lsa bitadi. 32 nomer aytib qo'yamizmi? Ha. Ayt. 99 175 15 21. Savdangiz bo'lsin. O'sak. Unda mana oq qo'chqorlar bor ekan, gigantidan. Necha so'm ekan bu usta? Tushirmaymizmi? 9,5 molada. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bularga? 6 so'mdan ina bu. Otlar ina bu 4 so'm. Qo'chqormi bu? Qo'chqor o. Qo'zi qo'chqor. O'zi qo'chqor o. Bular 2 dish, 4 dish o'xshaydi bular. Ina bular qo'zi, bu 4 dish. Ha, bu 4 dish. Necha so'radilar endi buni bozorga? Qo'zi ina. Ha. Qo'zi, hang? Katta ekan. Bozor 4 4,5 so'rab turibdi. 4 4,5. Terazi yana. Teraziga 60 65 so'raydi. 60 bilan 65 ni oralig'ida shunda. Bu beraversa qimmatroq keladi axir bu. Ha, bu yana iri dish buzmagan katta narsa. Ko'p bermaydi. Ha. So'yib olsam so'yaymi lan buni? So'yib beramiz ava. Nechadan? Choyxonachilarim bor 125, 120, 130. 120 dan 130 gacha. Yaxshi. Savdangiz bersin og'a. Assalomu alaykum. Necha oldi bular? İkisini 6 milyon bir yüz soradım. Bunu 33 soradım. 32 soradım. Qo'chqormi ikkisi? Qo'chqor. Qo'zi qo'chqormi bu yana bu ya ikki dishmi? Qo'zi. Qo'zi. Ben beraber iki. Живой savdolar. Dur pulunu. 6 milyon ismi ikkisi, 6 milyon 100 mi? 6 milyon bir yüz. Ziya so'radilarmi bunaqa? Şimdi çak. 7 denin gitti. Bunun için bu sefer çıksa. Yine baba savdani boshladi. Bunu 33 sefer bilesem. Diline yüzünü sefer bilesem. Diline yüzünü beraber. Deydi 3,5 o'xshaydi, 3 milyon 300. Sen gittin. Buncha so'm ekan? Assalomu alaykum. 4,5. 4,5 milyon so'm qo'chqor. Qo'chqor dish. Ikki dishang? Dishmizmi? Ha, qo'zi qo'chqor. So'radilarmi bunaqa? Necha? 4,5 3 milyon keyin dumbalar. Chiroyli narsa. Bormi buni uyda? Yana darak? Yo'q, Bir dona, ha? Ha, bormi siznikimi? Buncha bu? 5 milyon so'm. Bu ham dish buzma. Katta ekan lekin janob. So'radilarmi? Necha? 4,5. Bozor 4,5 million so'm so'ragan shundan. Qo'chqor necha so'm ekan aka? Qo'chqor necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 6 so'm. 6 million so'm. 2 dish o'xshaydi bu. 4 dish. 4 dishmi? Bo'ldi. So'radilarmi buni? So'rab turibdilar va. Necha bo'ldi? Buni 48, 5 o'sha o'rtada Ha. so'rab. 4 million 800. 5 dan oshsa beradi. Bergan necha so'm ekan bu? 6 6. 6 million so'm. Buni so'radilarmi? Necha bo'ldi bu? Bu 5 milyon 51 49. Ha. 4 milyon 900 dan shu 5 5 dan oshgan lozim. Ha. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Hammaning ishlarini omon, chorvasini baraka bersin. Albatta like bosib, obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar.